Oshir. Ma. To'g'ri deb. Aziz, nima? Dadang. Oh, bobojonim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, aziz bolajonim, yaxshimisan? Ha? Bu sanga, tushundingmi? Rahmat. Ana o'rtoqlaringmi? Mayli, ma, ularga olib borgin, xo'pmi? Xo'p. Ma, senga. Rahmat. Ketdik. Anu Komiljon o'g'limi? Ha, Komilni bolasi. O'zini ko'rib turibsanmi? Yo'q, ancha bo'ldi ko'rmaganimga. Shundoq degin, bo'lmasa bitta gap. Rahmatli otasi yaxshi bog'bon edi. Uni yaxshi toy qochisi bor edi. Shuni Komiljondan so'rab olib chiqib bergin. A, uni eski toqqachisini nima qilasiz-da? Uyda yangisini olib kelib qo'yganman-u. Kerak bo'lsa, ana bog'bon chaqirtirib beraman. San mani aytganimni qilgin, xo'pmi? Ha, xo'p. Domla-yu. Assalomu alaykum. Komiljon. Salomatmisiz, qo'shni? Ha, rahmat. Nima xizmat, aka? Siz? Assalomu alaykum, Va doda. alaykum assalom. Anchadan beri niyat qilib yuruvdim. Ha. Mahallada ochgan kutubxonangizga yangi kitoblar oling. Ha, shunaqami? Qani, qo'lingizni oching. Topgan tukaningizni baraka bersin. Allohu akbar. Rahmat. Salomat bo'ling. Kamchilik bo'lsa rahmat. aytarsiz. Salomat bo'ling. Ha. Ha, bor ekanmi? Ha, mana bor ekan. Mana, hada. Ha, yaxshi. Qalay, ahvol yaxshi ekanmi? Ha, yaxshi ekan. Anchadan beri ishlarim yurishmayapti deydi. Bir oydan beri uyda o'tiribdi ekan. Ha, tushunarli. O'g'lim, Hı? mani toy qaychiga ehtiyojim yo'q aslida. Lekin hayotda ehtiyojing bo'lmasa ham qo'shnidan biron narsa so'rab turgin. Toki u ham bizdan biron narsa so'rashda xijolat bo'lmasin. Tushundingmi? Tushundim, ada. Endi ishxonangda biror ish bo'lsa, shu Komiljonni joylab qo'ysang yaxshi bo'lardi. Xo'p bo'ladi, ada.